tugatilgandan so'ng bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil to'qqizinchi oktyabr kuni barcha mdh prezidentlari bishkekda yig'iladilar kun tartibida post sovet respublikalari xorijiy <laughs> hamkorlari oldida bo'lgan qarzlarni tan olish va ularni har kim o'zi to'lash majburiyatini o'z bo'yniga olishi qo'yilgan edi qarzlarning taxminiy qiymati bir yuz o'n milliard aqsh dollar atroflarida edi bunda qarzlarning asosiy qismi moliyaviy olingan qarzlar bo'lib va qolganlari boshqa turdagi majburiyatlar edi shu bilan birga chet elda qolgan respublikalarga tegishli bo'lgan barcha mulklarni qaytarish masalasi ham muhokamaga qo'yilgandi mulk deganda bu chet ellarda qolgan elchixona binolari tarixiy madaniy obyektlar va boshqalar kirardi bu mulklarning taxminiy narxi 300 milliard aqsh dollaridan oshiqroq edi hujjatlar asosida barcha mulklarning 61% foizi rossiya federatsiyasiga tegishli edi o'n olti foizi esa ukrainaga qolgan yigirma uch foizi barcha respublikalarga teng miqdorda bo'linib taqsimlangan edi rossiya va ukrainadan tashqari qolgan barcha respublikalarga shunda rossiya federatsiyasi nol qiymat deb atalmish loyiha taklifini qolgan post sovet respublikalariga taklif sifatida beradi uning mazmunida shunday rossiya sovetning yagona merosxo'ri deb tan olinishi va sssrning barcha qarzlarini to'lash majburiyatini o'z bo'yniga olishi ammo evaziga qolgan barcha respublikalar yuqorida keltirilgan mulklardan voz kechishlari shart deb aytilgan edi barcha respublikalar bunga rozi bo'ladilar albatta ukrainadan tashqari chunki ukrainaning mulklar qiymati qarzlar qiymatidan bir necha barobar yuqori edi bu ukraina va rf o'rtalaridagi birinchi sovuqlikni paydo qilgandi ayniqsa qora dengiz floti budapesht memorandumi ya'ni kelishuvdan so'ng bu yanada keskinlashgandi ukraina radasi nol qiymat loyihasini ratifikatsiya etishdan bosh tortadi ammo shunga qaramay rossiya federatsiyasi ukrainaga tegishli bo'lgan o'n to'rt milliard aqsh dollar qiymatidagi xorijiy qarzini ham o'zboshimchalik bilan ukraina uchun to'lab boraveradi o'shanda rossiya federatsiyasi chet el hamkorlariga mulklarni nomiga o'tkazib berish talabi bilan murojaat qiladi va yaponiya kanada fransiya e, mamlakatlaridagi mulklarning bir necha qismi rossiya o'ziga qayta ro'yxatlashga ulguradi ammo ukraina radasi jahon hamjamiyat tashkilotlari va sudlarga e'tiroz xatlar jo'natib rossiya federatsiyasining bunday o'z o'zboshimcha harakatlarini to'xtatishga muvaffaq bo'ladi shundan so'ng xorijiy hamkorlar ukraina roziligisiz rossiyaga hech bir mulkni qayta ro'yxatlamaydilar to'xtatadilar bu amaliyotni bundan rf qattiq g'azabga keladi ukrainadagi har xil ko'rinishdagi bosimlar o'tkazishni boshlaydi ukrainadan mulklaridan voz kechishni talab etaveradi bunga javoban ukraina uchta birinchisi sssr ning xorijdagi barcha mulklar inventarizatsiyasi haqidagi hisobotni taqdim etishni so'raydi ikkinchisi sssr ning oltin olmos fondi haqidagi hisobotni so'raydi ochiqlashni so'raydi uchinchisi rf o'zini sssrning merosxo'ri sifatida tan olar ekan ukraina sssr fuqarolarining 1991 yilda Sberbank tomonidan o'g'irlangan 85 milliard rubl qiymatidagi jamg'armalarni butunlay qaytarish talabini qo'yadi ana senga g'ururi bor xalqning shijoati albatta rf bunday talablarni bajarishdan bosh tortadi shunday bo'lsa-da, rf xorijdagi sssr nomida qolgan mulklardan elchixona binolaridan foydalanishda безбет davom etaveradi yevro maydon aloqalaridan so'ng rf bu masalani bir tomonlama butunlay yopadi va putin jahon hamjamiyatiga sssr merosxo'ri sifatida ukraina qarzlarini ham e rossiya e, federatsiyasi to'ladi deb de, jar sola boshlaydi ammo ukraina bilan bo'lib o'tgan e, tepada aytib o'tilgan muzokaralar haqida hech qanday bir so'z ochmaydi ham limma lum bo'lib qolib ketaveradi judayam <laughs> mard prezidentd <de, gülüyor> <laughs> aytganday bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil oltinchi iyunda rossiya federatsiyasida SSR paytidagi fuqarolar jamg'arma pullarini qaytarish 87 f 3 sonli qonuni qabul qilingan Vazbirbank butun soyuz jamg'armalarini uxlatgan bo'lishiga qaramay bu qonun pullarni faqat rf fuqarolariga to'lab berishni nazarda tutadi ammo uning ijro nizomi rf goс tomonidan hali ham qabul qilinmagan 34 yil o'tdi hali ham qabul qilinmagan inflatsiyalar hisobiga bu mablag' 53 trillion rublga yetgan bu mablag' ya'ni rossiya o'zini fuqarolariga hozirgi kunda ellik uch trillion pul to'lab berishi kerak lekin uni ijro nizomi qabul qilinmaganligi hisobiga bu narsa mana o'ttiz to'rt yildan beri cho'zilib kelinyapti bekorga emas shekilli manimcha oxirgi jamg'armachi o'lgandan keyin bu nizom qabul qilinsa kerak xullas do'stlar agar ma'lumotimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa do'stlar bilan ulashib qo'yamiz putin sevaralariga ham jo'natib qo'ysak ham yomon bo'lmasdi rahmat